Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Ina, xudo xohlasa, ishlarimiz ham bitdi. Panelistlarni ham o'rnatib oldik bularni. Uchta eshigimiz aynan oldi. Darvozani to'rttalasi esa aynasiz oldi. Eshigimizga keladigan bo'lsak, неброзой taxtada ishladik. Ikki tarafidan ham дым yo'q. Panelistlar ham qarshi bo'ldi. Bir yoni shtafikli, bir yoni esa shtafiksiz oldi. Mana arqa tarafi shtafiksiz. Ikki tarafidan ham дым yo'q. Ikkita yarma kapamiz bir xil. Banda yetki eshigimiz yana. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Xudo xohlasa, eshiklarimiz ham o'rnatib bo'ldi. Sizlarga o'rnatib o'tgan taxta eshiklarimizni o'rnatdik. Oyna varianti bo'ldi bular. Uskunlar bo'lib berdik, tabiat eshiklari bilan. Zamoklar ham stimul zamok bo'ldi, 5 betli. Aslida ishlari. Van yuz tarafi o'rtma bo'ldi, orqasi esa oddiydan ishlatib berdik. Bezinkalardan qo'yib berdik. Magnetni. Bu tarafga yana bir ikki eshiklari. To'rt tane ikki eshikni o'yma variantda etdik. Ikki yarim ikki eshikni esa qarshi variantda bilan nima qo'yib berdik. Bularni ochishning uchun bu tarafdagina ikki eshigimiz bor. O'yma variantda bor. Ikki bo'ldi bularni. Ya bu tarafga ya eshiklarimiz aynan açık ishlari. Kamlar bilan yuz yo'q bularni. Ko'raverasizlar. Kamdan 170 shalik. Bu tarafda yarim eshigimizni orqa tarafi labor joylarini ochib qo'ydik. So'ngra qo'yib dedilar laborlarni. Bu variantdagi eshigimiz. Ko'raverasizlar, arqa tarafdan da yo'q. Ishloy darvoza eshigi. Uylar uchun eshiklar kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasa, salomat bo'lasizlar.